يا سوال لا جماز بقوم مع زوبور عايز دوس لك زورة رايت مع زونا كمين تاري لانا وتيرو باش ليماز بقوم جي مع زو وزور تابعات خفضي بو جديان برقز قارلي كوبت لكنا بو سوخانة تغرب باش لشيجي با bozor mexanizmini tushunishga, tabiatini tushunishga yordam beradi. Ko'pchilikka to'g'ri yo'l tanlashga yordam bersa ham ajab emas. Sizlarga bir qancha insonlarga ta'sir qilish texnikalarini o'rgataman. Bu ta'sir qilish texnikalari endi qo'shtirnoq ichida. Agar efirda o'sha stories o'qigan bo'lsanglar, garantiya haqida ketdi gap. Aynan tradingda shunaqa narsa bormi? O'zi garantiya bersa bo'ladimi? Shunaqa sifatli kurslar bormi? Va sizlarga nimaga mana shu qo'rqmasdan ko'p treyderlar qo'shtirnoqchilik treyderlar nimaga bu so'zni ishlatishyapti? Ya'ni yakobi kafolat bor. Trading sohasini o'rgatib, o'qishdan keyin, kursdan keyin kafolat bor. Kafolat bersa bo'ladimi? Javob: bo'ladi. Bo'ladi, lekini bor, lekini bor. Mani maqsadim ko'pchilikni yo'ldan adashmasligiga yordam berish. Albatta bepulga, nima deydi? Pulga emas. Bu buni ichida qanaqadir reklama yotmaydi, ya'ni aynan mani kursim reklamasi yo'q, shunchaki umuman inson nimaga kirib kelayotganini tushunish kerak va umuman ommani ruhiyati, treyderlarni va o'qituvchi treyderlarni ruhiyatini bilish va o'rganish u ham bir bilim hisoblanadi va bu ham ko'pchilikka kerak bo'ladi. O'shaning uchun sizlarga o'sha ko'p kafolat beradigan kurslar nimaga kafolat berishini tushuntiraman. Aslida yo'q. O'sha yo'q, qanaqasi kafolat berish mumkin, o'sha noni tushuntirib beraman. Masalan, no dedim-ku, o'sha nosi nimadan iborat? Buni albatta sizlarga grafik orqali tushuntirib berishga harakat qilaman. Xullas, bozor kelaylik. Men sizlarga bozorni tabiatini tushuntirib beray. Qarang. Bozorni tabiati nimadan iborat? Aziz do'stlar, men sizlarga ikki xil bozorni tabiatini sirasiz aytaman. Birinchisi aksiyalar, Amerika fond bozori va aksiyalar, ikkinchisi xalqaro valyuta bozori, Forex. Aynan kelasini ham harakat tabiatini tushuntiraman sizlarga va aynan o'qituvchi treyderlar nimani hisobiga kafolat berdi, o'shani ham tushuntirib o'taman. O'ylayman, ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Demak, boshladik. Kelinglar, valyutnidan boshlaymiz. Aynan valyutni rinokda, ya'ni Forex umuman olganda mana harakat quyidagi tarzda bo'ladi. Taxminan. Aziz do'stlar, mana bu katta gorizont, mana bu katta gorizont deylik 2005-yil masalan. Mana bu bo'lishi mumkin 2009-chi, no 2000 deylik, mayli 2007 deylik. 2007-yil bu katta gorizont, ya'ni 2005-yil narxlar boshlandi, mana 2007-yilga kelib qoldi. E'tibor beringlar, boshlangan nuqtaga yana deyarli qaytib keldi. Bu degani, aziz do'stlar, 80% valyutni rinok, ya'ni Forexda valyutalarning umumiy harakati 80% ma'lum bir koridor ichida bo'ladi va koridor ichida ma'lum bir trendlar mavjud bo'ladi. Qaranglar, agar mana buni 2 yil deb oladigan bo'lsak, mana har 8 oyda, mana qaranglar, mana har yarim yilda deylik, mana bu agar oylik interval deb olsak, haftalik interval deb olsak, mana bu kunlik interval deb olsak, qaranglar, baribir ma'lum bir diapazondan narx kuchli bir tomonga yurib,
ma'lum bir diapazonga uchib ko'p, lekin e'tibor beringlar, o'sha ma'lum bir mana bu kuchli yurgan narxdan vaqt oralig'i bilan juda ham ko'p paytda koridorni orasida yurgan, buni o'rtasida juda ham katta farq bor. Bu nima degani? Qaranglar. Endi kichikroq narsa bilan shug'ullan, anaqa tushuntiraman. Deylik, mana endi kichikroq intervalda, deylik, mana bunaqa harakat mavjud. Masalan, mana bunaqa harakat mavjud. Endi qaranglar. Agar mana shunaqa harakatni, deylik, mana o'zingizga savol beringlar. Har qanaqa nuqtasidan har qanaqa bitimga kirsangiz, agar mana shu vaqt oralig'i 1 yildan tashkil topgan bo'lsa, sizni depozitingiz tugab qolmasdan, agar yetsa, juda bir super katta riskda ishlamasangiz, siz 2 yil, mana shu 1 yilni ichida plyusda bo'lasiz. Qanaqasi dedi? Mana shu bitimni ochaylik. Mana masalan deylik, buy. Masalan, lekin narx pastga ketdi. Biz bu yerda sotib oldik, mana bu qora nuqtada. Xo'p, mana bu yerga kelganda 10% kapitalimizdan yo'qotdik. Mana bu yerga kelganda 30% kapitalimizdan yo'qotdik. Mana bu nuqtaga kelganda esa 40% kapitalimizdan yo'qotdik. Masalan, deylik, 1000 dollarimiz bo'lsa, 600 dollar zapasda qoldi. Va mana bu yerda biz ko'rdinglar, baribir plusga chiqib qolibdi. Ma'lum bir oydan keyin xohlagan, mana shu nuqtada xohlagan bitimizda qilib ko'ring, xohlagan bitimizda. Lekin baribir hammasi plusda chiqaveradi. Mana bitta, hatto eng maksimum bay olsangiz ham mana bitta ozgina plusda bo'lasiz, tushunasizmi? Bu koridor ichiga xohlagan joyingiz deb xohlagancha bitim qiling, plusda bo'lasiz. Chunki narx ma'lum bir joyga qaytib kelyapti-da. Xo'p, endi sizlarga bitta, endi ko'pchilik uchun bilmagan sir, bilganlar uchun endi oddiy ma'lumot. Endi qaranglar. Kelin narx turlarini olamiz. Masalan, ma'lum boyagi kichkinaroq qilib chizib beraman o'sha narxni, ya'ni ma'lum bir vaqt orasida narxni yurishi, deylik, qaranglar, mana narxchi 1 yil yurishi mumkinda bitta diapazonda va сразу narx pastga tushib ketishi mumkin, juda ham kuchli. Bo'ldi, tasavvur qilasizlarmi sizlar? Lekin keyin bilasizlarmi qiziq tomoni nima bo'ladi? Yana baribir diapazonda yuradi, balki tepaga ketar, lekin mana bu holatdan keyin yuradi. Lekin vaqt qaranglar, tez tushdi, tez chiqdi, lekin mana bu yerda ancha ko'p bitta diapazonda narx yurdi, ko'rasizlarmi? Endi mana shu narsani ko'p o'qituvchi treyderlar biladi. Lekin afsuski, bu narsa juda yam ko'pchilikni minusga olib kiradi. Mana shu holat. Hozir buni sizlarga nimagaligini tushuntirib beraman. Sababi o'sha trader risk managementni o'rgansa ham, даже narx qaytib keladi, qabilida ishlab, baribir mana bu narxni o'rganib qolgan bo'ladi. Mana bu yerda sotib olib daromad qilgan bo'ladi. Mana bu yerda ham daromad qilgan bo'ladi. Eng qizig'i, qoidani qaranglar, oddiyligini. Oddiy-ku qoida, to'g'rimi? Ma'lum bir narxni orasida narx harakatlanganda, mana yana qaytib kelganda, demak, mana bu yerda sotib olish mumkin degan tushunchani beradi, to'g'rimi? Mana bu yerda trader sotib oladi-da, daromad qiladi. Mana bu yerga chiqqanda sotadi-da, pastga tushganda daromad qiladi. Endi mana shu nuqtada daromad qilgan nuqtalarida sizlarga bo'ladigan voqeani aytib beraman. Oddiy trader o'qituvchisi aytgan, mana bu pastga kelsa bay olasan, tepaga kelsa sel olasan deb aytib qo'ygan. U ham ko'rgan, minimumga yaqinlashdi. Bay oladi-da, keyin o'qituvchisiga boradi. Ustoz, katta rahmat sizni o'rgatganlaringiz uchun. Siz o'rgatganlaringiz uchun pribilga chiqib ketdim. Qarang, daromadga chiqib ketdim. Maza qildim, rahmat deydi. Keyin o'qituvchi keyin Instagram'ga qo'yadi uni. Instagram'ga o'quvchilar daromadga chiqishmoqda. O'quvchilar krutoy bo'lib ketishdi. O'quvchilar kuchayib ketishdi. De,
va buni ko'rgan odamlar uchun bu xuddi shansdek tuyuladi. Aslida bu yolg'on bu. Xuddi shu narsa shansdek tuyuladi. Uf deyman, men ham borishim kerakman shunga. Buni ichiga men ham kiraman, men ham kiraman. Tushunasizmi? Men ham kiraman buni ichiga. Lekin hozir oxirida tushuntiraman. Mana menga yuzlab belgilaydi o'quvchilarim, pribilga chiqqanlarni qariyman, bitimlariga qariyman, sdelkalariga qariyman-da. И то есть risk katta bo'lsa, stop losslari katta bo'lsa, u narsani men qo'ymaslikka harakat, o'zi tasodifan daromadga tushib qolsa, men uni maqtashdan foyda yo'q deb hisoblayman. Lekin mana o'zim o'tirib dars jarayonida o'sha narsani g'oyalarni amalga oshirib, o'sha tahlillarni qilib, risklarni o'lchab kirsak, bu boshqa gap. Unda ha arziydi o'sha narsani birgalikda daromad qilish. Lekin umumiy g'oya, uni umumiy konsepsiya mana shu narsa. Ya'ni eng qizig'i davom etaman bo'lishini va mana shu narsaga o'rganib qoladi-da, keyin mana bu joyda mana bu yerda sotib oladi. Baribir narx qaytadi deb o'ylaydi. Narx yana tushib ketadi, yana sotib oladi. Xullas mana bu nuqtaga kelganda mana bu qaranglar, 6 oy o'rgatib qo'ygan qonun qoidasi kuchli trendda mana bu joyda ishlamaydi, ishlamay qoladi. İşlem yukarıda. Endi sizlarga asosiy sekretlardan bittasini aytaman. To'g'ri, bozorda aynan tradingda xoh aksiya bo'ladimi, xoh bu valyuta bo'ladimi, doim ma'lum bir ishlaydigan strategiyalarni, yo u пробойный, отбойный har xil uslubdagi strategiyalarni ishlamay qoladigan payti keladi. Mana shu ishlamay qoladigan paytida siz birozgina minusga rozi bo'lib pauza qilsangiz, ishoning ishingiz besh bo'ladi. Rostdan. Umuman bes problem savdo qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Umuman ruhiy bosim bo'lmaydi. Lekin afsuski, afsuski. Mana qarang nima bo'ladi. Tasavvur qiling, 10 ta bola shogird tushdi. Mana shu 10 ta bolani 10 tasi o'qituvchisini o'rgatgan narsalarini unga maqtab, nima deydi? Rahmat yobiyot yozadi. O'sha paytda ular daromadda bo'lishadi. Lekin 1 yildan keyin ulardan shotini ko'rsatdi, yo'q shoti man mana bunaqa dvijeniya bo'lib qoluvdi, kutmadim. Yo, mana shunaqa narsalar bo'ladi. Xohlagancha tekshirib ko'rishinglar mumkin bu voqeani. Xohlagan o'qituvchi, xohlagan trener, Toshkentdagi любой крутойман degan treyder bor-u, любой крутойман mana shu degan tushunaman. Man bu o'sha i o'sha o'quvchilar maqtaydi, bizning o'quvchilarimiz deb qo'yishadi-yu, storieslarga qo'yib, anu lentalarga qo'yib, bizning daromaddagi o'quvchilar o'sha o'quvchini o'sha o'quvchini yozib qani 6 oylik natijani yuborgin ko'rsatgin deb ko'ringlar, qiziqish uchun bilasizlar mani gapim qanchalik haqiqatligini. Lekin ming afsuski ko'p man sizlarga ko'rsataman, например shunaqa natijaga erishib bo'lgan shogirdlarim natijalarini man sizlarga hozir ko'rsataman. Mana ko'rishinglar mumkin natija, mana uzoq vaqtli natijani, то есть qancha risk bilan, mana qancha risk bilan qancha daromad, tasavvur qilsalar 3% prosentka bilan, например bir necha oy, bu mani shogirdim например bir necha oylik rezultat, mana 2021 yildan beri boshlangan, mana minusli oylar ham bo'lgan, mana 21 natijalari ko'rgina bir necha oylik. То есть to'g'ri bunaqalar ko'p emas, lekin kam emasda. Haqiqatdan mana shunaqa o'quvchilarni ko'rsatsangiz arziydi. Nimaga ko'rsatayotganingizni bilasizda. Bitta bitimini ko'rsatib rahmat ustoz deydigan o'quvchilar emas bular. Bular 1 yillik natijaga ega bo'lgan nima deydi, kelajagi bor treyderlar masalan, lekin bular soni ko'p emas. Mana ko'p deb maqtana olmayman. Lekin o'sha gap, tasodifga ishonmang dedi. Xo'p, davom etamizmi? Bozor qiziq mexanizmi, ya'ni bozor juda yam ko'p. Hozir sizlarga man shu holatni grafikdan ko'rsatishim mumkin. Juda yam qiziqarli holat. Kakas yevro dollar eng asosiy instrumentdir. Mana qaranglar. Hozir 1 daqiqa.
mana gapimni isboti. Mana 2020 yil. Incoming mail. Mana 2020 yil. O, как раз 27 sentyabr. Mana o, как раз 27 sentyabr. Mana sentyabr. Qara, sentyabr bir nuqtaga bordi. O'shanaqa qaytib keldi bir nuqtaga. Ko'rdinglarmi? То есть mana shu holatda treyderlar agar orientirni yaxshi olishgan bo'lsa 500 punktda doim daromadda bo'lishgan. Doim daromadda bo'lishgan. Eng qizig'i вот nima uchun, aziz do'stlar, tradingni o'rgatamiz degan har xil investment kompaniyalar ko'payib ketyapti. Asli sababi shu. Hamma qaraydi, hamma ma'lum bir diapazonda ma'lum bir vaqtda yuradi. Eng qizig'i nima? O't mantiq qayerda? O'sha treyder ertami kechmi baribir balansini nol qiladi. Bir yildan keyin bo'lsa ham, bir yil ichida boshqa netraditsionniy narxlar boshlanib qoladi. Mantiq bunaqa pul ishlashdan. Bo'lma degani. 10 ming dollar qo'ydi, 14 ming, 15 ming, 20 ming dollar qildi deylik. Masalan-da, bir yil. Lekin bir yildan keyin o'sha 20 ming dollar nol bo'ldi. Nolga aylandi. Bunaqa daromaddan nima foyda? Lekin afsuski bizda hamma super qo'shtirnoqchilik, super treyderlar mana shu narsani bila turib, hali beri qanaqadir мировой, hali beri qanaqadir tushunarsiz pandemiyadagi holatlar bo'lish ehtimoli kamligini bila turib, ular doim yakobi daromad qiluvchi treyder qilib o'zlarini ko'rsatish va bu sohani aynan bu sohani bitta zo'r o'rgatib qo'yib boshqalarni ham daromadga chiqarish kabi tushunchalarni ajoyib chiroyli ko'rinishda ko'rsatib bera olishadi. Ammo lekin biroq qiziq tekshirib ko'r, men aytgan gap tekshirib ko'rishinglar mumkin-da. Hop, ko'ringlar o'zingizgina bir daromadingizni ko'ringlar desangiz eng qizig'ini aytayin yengi bo'ladi hisob raqami. 10tadan 9tasi shunaqa bo'ladi. Mana kim tradingni o'rgataman desa sizlarga hisob raqamingizni ko'rsating bir ko'ringlar oxirgi yarim yilda bir yilda hisob raqamingizni ko'rsating desanglar agar kimdandir manga aytishadi aziz akam zo'r ekan yo'q ekan yo'q uni ko'rib qolaman buni ko'rib qolaman lekin to'g'risi manga juda yam kulguli tuyuladi chunki man bilaman ularni bir yillik natijasi yo'q ularni bir oylik bo'lishi mumkin 2 oylik nimaga chunki doim minus qilib boravergan o'shaning uchun ham tradingni o'rgatish ular uchun trading haqiqiy savdo qilishdan ko'ra osonroq va ularni doim zo'r treyder bo'lib ko'rinishi esa hozir tushuntirib bergan narsam bilan bog'liq ya'ni doimiy ravishda bozorni takrorlanuvchanligi doimiy ravishda narxni bir 80% vaqtda bir diapazonda yurishini hisobiga qanaqasiga balansni minus qilishi mumkin agar narx bitta diapazon orasida yuraversa jonsilam asli sabab shu. Sizlarga то есть mana sizlarga super misolni ko'rsataman вообще шикарный misolni ko'rsataman mana bu Eurofond instrumenti sizlarga mana koridorni chizib beraman o'sha koridorni boshlangan yilini ko'rsataman qaranglar diqqat koridorni boshlangan yili 2003 yil ya'ni boshi 2003 yanvar ekan 2003 yil boshi 2008 yil boshi nechi yil bu nechi yil bu 2002, 2003, 2008, 5 yil davomida qaranglar. Mana 5 yil, 5 yillik 5 yil narx bitta diapazonda yurgan. Bitta diapazonda yurgan bu nechi punkt? Qaranglar. Atigi plus minus 500 punkt 5 yil uchun bu shunchalik kichkina punktki, bu degani bilasizlarmi nima degani? 5 yil ichida treyderlar deyarli hammasi hali bo'y strategiya ishlagan mana shu nuqtada har qanaqa strategiyalar ishlagan особенно endi bu oylik to'g'ri то есть пробой контртрендовые стратегиялар отбойный стратегиялар juda ham super ishlagan любой стратегия ishlagan любой стратегия ishlagan va mana shu narsaga o'rganib qolgan barcha treyderlar bozordan yo'q bo'lib ketgan mana bu harakatda umuman bozor ularni kechirmagan chunki ularga aytganda 5 yil bo'ldi yetar endi deganda umuman bozor xarakterini o'zgargan undan keyin umuman trendovый bo'lib ketgan bozor mana va picha trendovый bo'lib ketgan mana bu yerda ham qaranglarda baribir ma'lum bir miqdorda mana ko'rdinglarmi qaranglar ma'lum bir miqdorda ma'lum bir koridorda mana
Qarayla. Hozir ham shunaqa mana. Mana koridorda yuribmiz. 2016 yildan beri qarayla bitta koridorda yuribmiz deyarli. Mana. Tasavvur qilsalar bitta koridorda yuribmiz. Oradagi punkt to'g'ri bu yoqda kattaroq 900 punkt. Bu nima degani? Ya'ni 900 punkt yarmiga bo'lib qo'yib, kontr trend ishlasa, unda ham primerdan 20% risk bilan har yili 50-60% bemalol daromad qilish mumkin degani. Lekin mana shu biz korobkadan chiqsak, juda ham kuchli harakat boshlansa, u strategiya ishlashdan to'xtab, barcha depozitimizni yo'qotish ehtimolimiz mavjud. Afsuski, bu narsani o'sha treyderlar o'rganayotgan, o'zini ustozini, nima deydi, super treyder deb biladigan treyderlarimiz afsuski buni juda ham kech bilishadi o'zlari tajriba orttirganlaridan keyin. Aslida bu narsa ularga super o'qituvchini hisobiga emas, o'zlarini bozorni kuzatishlari natijasida tajribani hisobiga kelib chiqsini kech bilishadi. O'shaning uchun yulduzlik kasaliga chalingan treyderlardan ehtiyot bo'linglar. Men bozor yaxshi ko'raman. Men barcha unaqa narsalarni aytishni menga yoqadi unaqa narsalarni aytishdan. To'g'risi chunki bular hammasi haqiqat. Bular hammasi ruhiyat, psixologiya mana ishlayapti. Masalan, men ham daromad, lekin mana, to jest men ham hammani qo'yib yuraman. Xuddi aytgan daromad, ustoz daromaddan ko'raman stop losslari qanaqa boshqa narsa. Boshqa narsa risk qilmang deyman. Agar daromadingizdan xursandman, lekin deyman, daromad qilgan bo'lsangiz ham tasavvur. Lekin e'tibor beryapsiz, juda ham ko'p treyderlar faqat maqtash, faqat maqtash bilan bizning 2-chi patoydagi o'quvchimiz deb qo'yadi. Rahmat ustoz bergan bilimlaringizga deydi, prebil bo'ladi. Bitta ham ichida minusingiz deydi qarar. Yoki bor, yoki bularning hammasi shunchaki bozor bergan tuhfa ular uchun. Ma'lum bir diapazondagi, to jest hozir oddiy shu qoida bilan ham hozir kimdir kirib daromad qilib ketishi mumkin-da, masalan bozorda. Lekin bu eng muhimi bu professionalizm, eng muhimi bu doimiy daromad. Bir necha yillar, 2-3 yil minimum daromad, ana bu haqiqiy treyderni ko'rsatkichi. Tasavvur qiling, treyderning oldiga bordingiz, sizga 2 yillik natijasini ko'rsatyapti. Masalan, 2 yillik natijasi 50 ming, 100 ming dollar daromad qilgan. Qanaqa kayfiyatda bo'lasiz siz? Demak, siz kimdan nima o'rganayotganingizni tushunib yetasizmi? Yoki o'quvchilarni natijasini ko'rsatib, kurslarni sotmoqchi bo'lgan treyderga, например-da. Endi natijada ham natija bor-da. Например, mana missiyalarimdan bittasi 2022 yilda aynan eng yaxshi shogirdlarimga, masalan, nima deydi, sportkar olib berish, ya'ni o'zlari olishadi. Endi o'zim xursand qilib olib berdim. O'zlarini pullari, o'zlarining daromadlariga mana bu ham bir haqiqiy treyderning natijasi hisoblanadi. Haqiqiy ko'rsatkich. Gap mashina kurtoylikda emas, gap aynan shu narsani treyderlikdan qilgan daromadiga olishi, menimcha haqiqiy natija deb o'ylayman. Xullas, kurslardan daromad qilish, aziz do'stlar, tradingda daromad qilishdan ancha osonroq. Lekin bu vaqtinchalik, afsuski bu hech qanaqa perspektiva bermaydi. O'sha treyderni 20 ming dollarga boyitishi mumkin. Ya'ni bir qancha 1000 dollardan 20 ta odamga, 500 dollardan 40 ta odamga sotishi mumkin. 100 ta odamga 500 dollardan sotishi mumkin. 50 ming dollar. Shu bilan hayoti tugaydi uni. Yoki chunki hamma o'zi tushunib yetishi boshlaydi bu narsani. O'shaning uchun mana asosiy qadriyatlarimdan biri bo'lgan qadriyatlarim. Bu qadriyatim hech qachon o'zgarmaydi. Mana oxirgi paytlar, masalan, o'sha eng ko'p beriladigan o'z kursli bo'yicha savol beradi. Qadriyatim nimaga o'zgarmaydi? Ya'ni tradingdan qiladigan daromadim aynan treningdan keladigan, ya'ni trading kurslaridan keladigan daromadimdan, to jest aynan treyderlik bir necha marta ko'p daromad menga olib kelishi kerak. Treyderlik, ya'ni kurslar emas. Endi hozirda kurslarim bilan mana o'quvchilarim shug'ullanishyapti. Men o'zim deyarli shug'ullanayotganim yo'q. Nimaga? Chunki maqsad katta. Maqsad o'sha 100 lik million dollarga harakat qilish, maqsad o'sha razrabotkani tugatish va tak dali. Xullas, davom etamiz. Menimcha valyuta rinkini tushundinglar, ma'lum diapazonda doim yurishi va o'sha maqtalayotgan o'quvchilarning rezultatlari vaqtinchalikligi, bu ko'p inson shunaqa, miyasi shunaqa ishlaydi. Doim imkoniyatni ko'rsa, u ham o'shanaqa imkoniyatni foydalangisi keladi. Так что
tasodifga ishonmang degan edi bitta bola. Yaxshi bola. Xo'p, endi Amerika fond birjasiga o'tamiz. Amerika fond birjasida buni ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Ya'ni